Assalomu alaykum xonimlar hamda janoblar, aziz yurtdoshlar. Dobrый вечер, дорогие дамы и господа. Assalomu alaykum qardoshlar, qadrimillar, aylanayin hurmatli qonoqlar. Assalomu alaykum do'stonay aziz nuriddin tojlar. Assalomu alaykum yaxshilar, qutlug' qadam kishilar. Shodlik to'la ko'ngillari, uzun qisqa og'alar, opajonlar, xolajonlar, ham shumtaka bolajonlar, ishon xo'ja domlayu xursand bo'lgan bojalar. Xullas kalom davramizga tashrif buyurgan aziz xonimlar hamda janoblar, xush kelibsizlar. Bugungi visol oqshom nikoh to'yi barchalaringizga muborak bo'lsin. Davramizdagi noz ne'matlar sizlar uchun. Agar malol kelmasa, hurmatli aziz insonlarimizdan, o'tirgan mehmonlarimizdan, mezbonlarimizdan bitta narsani iltimos qilsam, mana davramizdagi aybsiz, aybdor insonlardek boshlarini yib turgan To'g'ri Zuhroy, Layli, Majnun, Farhod ishirlari bir chiroyli qarsaklar bilan o'tirishga ruxsat bersak, marhamat. Barchalaringizga muborak bo'lsin. Hurmatli davramizdagi aziz insonlar, men to'yda qarsak so'ramayman. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Agar malol kelmasa, qarsak o'rniga demak, shu payt qarsak bo'lsa bo'ldi. Kelishdingmi? Asal oyi qisqaginadan bir oygina yetarmish davom, lekin bizda yillar o'sada asal oyi bo'lmaydi tamom. Bizda oshiq dillarning yuragida g'azal bo'ladi, sevgi bilan qurilgan umr oxirgacha asal bo'ladi. Kelin kuyovdan, kuyov kelindan, ikkalasi bir yildan keyin beshik atrofidan aylansin deganlarda chiroyligina kelin, kuyov, baxtli bo'linglar, taxtli bo'linglar, tanajonlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Topganlaringizga Alloh Rasuli sizga barokat bersin. Hech bo'lmaganda Allohim 300 yosh bersin. Yetadimi kuyov bilan? Yetmasa xumadan qo'shamiz. Ilohim xonadonlaringizda yaxshi kunlar bo'lsin. Bugun har bir inson o'zlarining chiroyligini, dilizqorlarini, qolaversa yuragidagi saqlab qo'ygan orzu umidlarini bildiramiz deya, hamda bugungi visol oqshom nikoh to'yida beminnat xizmat qilamiz deya davramizga tashrif buyurgan aziz insonlarimizga xush kelibsizlar deymizda davramizni davom ettirar ekanmiz. Har bir insonga yaxshi kayfiyatlar tilaymiz, Allohdan barakasini bersin degan holda davramizni davom ettirar ekanmiz. Bugungi visol oqshom nikoh to'yida xizmat qilayotgan aziz insonlarimiz, bir umrga go'zal tasmalarga muhrlayotgan Artur video studiyasiga, qolaversa karnaj surnaychi akalarimizga, 5 dakika içinde güzel suratlarını çıkarıp verirken foto stüdyosiga, qolaversa sahnachi akamiz Rustam akaga, hammalarga, oshpazlarga, 7 yoshdan toki 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda davramizni davom ettirar ekanmiz. Bugungi kechamizni faizga faiz, ko'rga ko'r qo'shadigan xushovoz xonandamiz, muhabbat kuyichisi, yosh keksani qalbidan joy olib kelayotgan hurmatli aziz insonimizni davramiz gapda chiroyligina ila taklif qilamiz. Nozimjon marhamat, davramiz sizga muntazir. O'zingizni chiroyli kuy qo'shiqlardan barchani armog'on aylaysiz. Hammalaringizga bugungi ajoyib bir kun muborak bo'lsin. Marhamat.